Do'stlar, shahar markaziga kelganmiz. Yaxshi uy sotuvga chiqmoqda. Qarang, lokasiyani tushuntiraman. Bu tomoni universitet tomon, bu tomoni esa Aloqa bank. Xuddi mana shu chorrahadan yo'lda bo'yida joylashgan domda, shunda orqasida joylashgan domdan 4 xonali yaxshi narxda uy sotuvga chiqmoqda. Shundoqqina yo'lda orqasidagi bo'lgani uchun shahar shovqini ham uncha eshitilmaydi. Yagona kirish chiqish joyi, ichkarida o'zining parkovkasi mavjud, zeleniy zonasigacha ham mavjud. Tashqarini ko'rdingiz, endi ichkarini ko'ring. Tashqaridan kirish qismi va kengina hol ko'rish mumkin. Patologlari balandgina va juda ham kengina. Ko'zga yoqimli, chiroyli молочный обоylardan foydalanilgan, sifatli eshiklar o'rnatilgan, chiroyli lyustralar qo'yilgan. Oyoq taglari esa to'liq hamma xonalar va bu yerlar taxtapol bo'lgan. Xo'p, o'ng tomondan birinchi xonasini ko'rib chiqamiz, ko'rish mumkin. Xonalari ham katta-katta. O'tganimizdek 114 kvadrat foydali maydonga ega 4 xonali 5 xonaga o'zgartirilgan kvartira. Katta oilalar uchun juda ham ayni qulay variant hisoblanadi. Va yonginasida ikkinchi xonasi, isitish tizimidan mutlaqo muammosi yo'q. Batareyalar barcha xonalarga o'rnatilgan, romlari akfa. Skvoznoy holatda. Ikkita sanuzeli bor. Bu birinchisini ko'rish mumkin. Batareyalar bu yerga ham qo'yilgan. Bu tomoni esa zal ko'rish mumkin. Juda ham katta. Veranaga chiqib ketish joyi ham mavjud. Bemalol stul qo'yib 15 talar mehmonlaringiz bemalol mehmon qilsangiz bo'ladi. Katta, keng, yorug', juda ham chiroyli holatda. Yangi remontli kvartira. Bu tomoni esa oshxonani o'rni bo'lgan. Qarang, kattagina, bitta katta xona bo'lib qolgan bu yer ham. Oshxona esa verandaga ko'chirilgan. 6 metrli kattagina veranda. Ko'rish mumkin. Romlari akfa, batareyalar qo'yilgan, do'xkonturli kotyol mavjud. Endi esa nagi tomonlarni ko'rib chiqamiz. Oyoq taglariga tutganimizdek taxtapol qilingan. Lokasiya juda ham yaxshi. Ko'rib turganingizdek universitet. Bu tomonda navbatdagi ikkinchi sanuzor. Kafellar qilingan. Bu tomonda esa 4-xonasi. Qarang, kattagina, holatlari yaxshi. Narxi ham juda ham zo'r. Bunaqa lokasiya, bunaqa turishga, bunaqa kvadraturaga egalari $55,000 so'rashmoqda. Albatta, ozroq kam bor, qiziqqanlar quyidagi raqamlarga aloqaga chiqib olasizlar. Bizga obuna qo'ying, sizlarga bundan ham zo'r uylarni ishlab beramiz.